Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarimiz. Yosh bitiruvchi qizlarimiz uchun Dior do'konidan ajoyib yangilik. Qanday yangilik deb o'ylayapsizmi? Unda bizni kuzating, hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ko'rsatayotgan modellarimizni hammasini biz 100 ming so'mdan qilib beramiz. Mana shunday toshli sumkalarimizning 100 ming so'm. Miu Miu modellarimiz ham 100 ming so'm. Mana shu ko'rib turgan modelingiz. Xo'sh, Chanel brendiga tegishli bo'lgan mana shu modellarimiz ham 100 ming so'm. 100 ming so'm Valentino, 100 ming so'm, 100 ming so'm va esa bizda mana shunaqa ajoyib modellarni ham, коробка lilarni ham 100 ming so'mdan kelib xarid qilishlari mumkin. Mana shunaqa qimmat sotilgan modellarni ham 100 ming so'mdan kelib xarid qilishlari mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Biz yoshlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Dior jamoasi sizlar bilan birgamiz. Ko'rishguncha. Bahorning so'nggi kunlari tugar bolalik chog'lari.